yoqda pul katta-da, deyapti. Men aytdim, uka, qori bo'laman deb orzu qil, sportchi bo'laman deb orzu qil, olim bo'laman deb orzu qil, kep musofir bo'laman deb ham orzu qilasanmi desam, boyagi bola kulyapti. Uka, hech qayerda yotqizib non bermaydi. Hamma joyda qiyinchilik bo'ladi. Pulni supurib olmaysan. Hamma joyda xo'roz bir xil qichqiradi. Har yerni qilma orzu, har yerda bor tosh tarozi desam, boyagi bola men baribir ketaman deyapti. Shu non olib kelish bilan uyga non topib kelish juda katta farqi bordi. Shu yoshligida non olib kelish uchun do'konga chiqqan bolalar hozir katta bo'lib non topib kelish uchun musofir yurtga ketyapti-da. Bir akaga savol berdim, qancha yildan beri musofirda yurar ekan. Qancha yildan beri musofirda yurasiz aka desam, boyagi 20 yildan beri borib kelib yuraman deyapti. Qiyin emasmi, qiynalmayapsizmi desam, qiynalyapman dedi. Qiynalayotgan bo'lsangiz uyga qayting, o'limdan qo'rqmaysizmi deb savol berdim. Boyagi aka kulib, uyda 10 kishini qiynalganidan ko'ra musofir yurtda bir kishini qiynalgani yaxshiroq. Bir kishini qo'li qora bo'lgani yaxshiroq. Men o'limdan ko'ra ota-onamni, bola chaqamni, oilamni qiynalib yashashdan qo'rqaman dedi. Musofirlarda o'ziga atagan bitta orzusi yo'qda. Yashirincha pullar yig'adi. O'zimga usti bosh olaman, bir joyga aylanganib boraman deydi. Uyda bitta problema bo'ladi. O'sha pulni shunday beradi. Musofirchilik havas emasda. Musofirlarda ichida 10 ming dollarlar pul topadigan bor. Lekin qalbi yorishmaydi o'sha pulni olayotganda. Puli halol, sog'inchdan yuragi ezilib ketganda. O'zbekistonda pul juda katta pul, lekin qalbi yorishmaydi, oilasini sog'inib ketgan. Shu Amerikada, Koreyada, Rossiyada mazza qilib yuribdi demang. Shu yerda yeyotgan lahm go'shtidan ko'ra uydagi sho'rvasi shirin shularga. Men bilaman rohat namozda, lekin musofirlarda o'qiyotgan namozda ham rohat yo'qda. Ota-onasini, ayolini, opa-singil, aka-ukasini sog'inib ketgan. Bola